insonlarni faqatgina ularga havas qilish kerak. Nima deysiz? Ularga osonroq kechadi depressiya holatlaridan chiqish. Bu muxlisimizda aytganlaridek juda judoliklar bo'lgan ekan hayotida, lekin inson bilish kerak, muammolar faqat bizni olg'a va olg'a undash uchun xizmat qiladi. Lekin biz muammoga muammo, judolik, men ayrildim yoki muvaffaqiyatsizlikka uchradim sifatida qaraymiz. Lekin aslida muammolar bizani irodali qiladi, bizani hayotda charxlaydi, bizani kuchli bo'lishimizda juda ham xizmat qildi. Masalan, Muhammad Ali hayotda juda ham muvaffaqiyatsizliklar ko'p bo'lgan. Juda ham balki o'sha mashg'ulotlar jarayonida og'riqlar juda ko'p bo'lgandir, lekin u shunaqa degan. Har bir o'sha mashg'ulotlar menga azob edi, menga og'riq edi, lekin men doim natijaga qarayardim. Men oddiy inson bo'lish uchun bu dunyoga kelmaganman. Men chempion